Juda ko'pchilik ikki eshikli холодильник larimizni so'radi. Mana ikki eshikli холодильник larimiz bor, qarab ko'ringlar. Litriga keladigan bo'lsak, 850 litrli bo'ladi. Narxlarini sizlar описание ga yozib qo'yamiz. Bo'lib to'lash imkoniyati bor. Ayniqsa andijonliklar uchun mana Texnodomga kelsanglar, o'sha o'zinglar grafiklarni chiqarib beradi, narxlarni qilib beradi yoki ushbu raqamlarga qo'ng'iroq qilsanglar, sizlarga полный grafikasini jo'natamiz. Bir eshiklilarni hozir ko'ramiz. Do'konlarimizga, filiallarimizga borasizlar, sizlarga 6 oydan 12 oygacha bo'lib to'lash imkoniyati bor. Hech qanday foizlarsiz. Eng qizig'i, O'zbekistonda istalgan viloyatlarga yetkazib beramiz. O'sha viloyatlardagi filiallarimiz bor, filiallarimizga biz jo'natamiz, o'sha yerdan olishinglar mumkin. Shu raqamlarga qo'ng'iroq qilasizlar, bog'lanasizlar, biz sizlar bilan bog'lanamizda, keyin sizlarga отправка qilib beramiz. Aytganday, Derik холодильник larimizni nafaqat unaqa 2 eshikli, 3 eshikli холодильник imizdan tashqari, bunaqa vitrina холодильник larimiz ham bor. Xohlagan dizayninglarda, xohlagan размер inglarda qilib beramiz. Ishonchli, kafolati bor. Ko'rishinglar mumkin, magazinlarga, tortlarga, shirinliklarga, xullas nimaga istanglar, oshxonalarga, nimaga istaginglar bo'lsa, shularda размер larda, siz aytayotgan размер da, siz aytayotgan rangda, xullas siz aytgandek dizaynda qilib beramiz. Raqamlarimizga bog'laning. Manzillarimiz Andijon shahrida joylashgan. Respublikani istalgan viloyatlarga yetkazib beramiz.